Kavsar surasining nozil bo'lishi Muhammad alayhissalomga bo'lgan ta'nani ketkazish bo'lgan. Ya'ni Rasulullohni nimada ayblashdi? O'g'li yo'qligida, farzandi yo'qligida va nasl nasabi kesilishligida ayblashdi. Ular, mushriklar, Rasulullohni farzandsizlikda ayblashgan bo'lsalar, Alloh taoloni farzandda ayblashdi. Allohni o'g'li bor dedi. Ya'ni nasroniylar Allohni Iso alayhissalom Allohni o'g'li deyishdi. Yahudiylar farishtalar Allohni qizlari deyishdi. Uzayr alayhissalom Allohni o'g'li deyishdi. Allohni farzandi borligida ular ta'na qilishdi. Kavsar surasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shu ta'nadan poklovchi oyatlar bo'lsa.